Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Farg'ona shahridagi avval qishlog'i Agroseries do'konimizga yangi mataboloylarimizdan kelganda shu munosabat bilan shu mataboloylarimizni tanishtirib, qisqacha obzorlarni qilib berib o'tmoqchimiz. Undan tashqari, bu mataboloylarimizga qanaqa agregatlar tushsa, o'sha hamma agregatlardan olib kelib qo'yganmiz. Temir balon desalarmi, ochari desalarmi, puluk, chizil, moli, frezalari, hamma nasadkalari bilan olib kelganmiz. Undan tashqari ko'rib turganingizdek, persepchalarigacha olib kelib qo'yganmiz. Kanalga obuna bo'lmaganlar, pastda obuna tugmasi bor. Obuna tugmasini bosib qo'yadigan bo'lsalaring, YouTube kanalimizga obuna bo'lib turib, kelib bizdan narsa xarid qiladigan bo'lsalaring, shu aytilayotgan narxlar narsalarimizni tannarxidan yana 100 ming so'mdan skip kalarini qilib, narxlardan tushib beramiz. Undan tashqari bonuslarimiz bor. Bonuslarimizni ham qo'shib beramiz. Qani bo'lmasa, metablogimizni tanishtirishdan boshlaymiz. Metablogimiz TX firmaniki, mana ko'rishingizlar mumkin. TX firmani Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan bo'ladi. 7 ot kuchli motobloki, 170 motorli bo'ladi. 170 li motordan kattasini qo'yilgan, jihozlari anchalar katta qilib ishlangan. Xo'p, motoriga keladigan bo'lsa, aytib o'tganimdek 170 motor, baklari mana ko'rishingizlar mumkin, 5 litrlik katta baklardan qo'yilgan bo'ladi. Oldilarida chiroyli qilib ishlangan faralari, faralari ham oq led faralardan qo'yilgan bo'ladi. Bu tomonda mana ko'rishingizlar mumkin vo'ziqlari, vo'ziqlari ham maslinli bo'ladi. O'sha oqib turgan joyiga yoq qo'yib beradigan bo'lsalaring, motorlaringa chang havo o'tishini oldini oladi va motorlaringiz umri uzoqroq bo'ladi, sizlarga ko'proq xizmat qiladi. Motorda aytib o'tdim. Keyin bu motoblogimiz statorli variantda kalitda o't oladi. Statorlari ham katta statorlardan qo'yilgan, mana ko'rishingizlar mumkin. Ham katta statorlardan qo'yilgan. Keyin balonlarini ham boshqa 7 ot kuchliklarga qaraganda juda ham katta balon qo'yilgan. 512 katta balonlardan qo'ydirib olib kelganmiz. Buni sababi bunaqa pirsep-mirsep ulayotganlaringda ham bemalol pirseplarni tortish uchun keyin balonlarni buksovet qilib aylanib qolmasligi sababini olish uchun bunaqa katta balonlardan qo'yganmiz. Xo'p, yon tomoniga keladigan bo'lsak, mana akkumulyatorlari, akkumulyatorlarning o'rtacha akkumulyatorlardan qo'yilgan, akkumulyatorlargacha garantiyalari bor. Mana bu tomonlarimiz skorishlari, ko'rishingizlar mumkin. Oldiga bir, orqaga ikki skorishlarda tusha harakatlanadi. Keyin bu motoblogimiz yana bitta afzal tarafi bor. Bu motoblogimiz 360 gradusli katta korobkalardan qo'yilgan. Mana ko'rishingizlar mumkin, bu qator korobkalarni ko'rsataman. Korobkalari oldingi 7 ot kuchliklarimizdan ancha boshqacha qo'yilgan. 360 gradusli o'ngga yoki chapga burish juda ham qulay bo'ladi. Teva tomonida chiroyli qilib ishlangan qishloq xo'jaligi, qishloq xo'jaliklariga suv tortadigan nasoslar ulasalaring bo'ladi. Keyin hozir ko'p akalarimiz bunga rotorni jatkalar moslab olishyapti, o't ursa ham bo'ladi. Xo'p, bundan tashqari teva tomoniga keladigan bo'lsa 360 gradusligini yana bir qator tushuntirib o'taman. Xo'p, mana qa pirseplar ulaganlaringdan keyin yo'lda ketayotganlaringda motobloyni rolini itarib burish kerak bo'layotgandi. Hozir bu bunaqa 360 gradusli motoblok olsalaring, korobkasi shunaqa korobkadan oladigan bo'lsalaring, o'ngga yoki chapga burilish juda ham qulay. Sababi o'ng tomonga burilish kerak bo'lsa o'ng ruchkani ezasizlar, chap tomonga burilish kerak bo'lsa chap tomondagi ruchkani ezsalaring, motoblok o'ngga yoki chapga buriladi. Juda ham qulay qilib ishlangan. Xo'p, motoblogimizda narxiga keladigan bo'lsak, narxi 7 million 300 ming so'm ozmos kami bor, tushib beramiz. Germaniyski motoblok bo'ladi. Sovut tomonlama ham 1 yil garantiyasi bor. Do'konimiz tomonlama ham yana 1 yil garantiya yozib beramiz. U garantiyasiga servis xizmati kiradi. Mobodo motoblogimiz 1 yil davomida o'zlaringiz ayblayin bilan bo'lsa ham buziladigan bo'lsa olib kelasizlar. Bemalol usta xizmati besplatni tuzatirib beriladi. Xo'p, persepimizga keladigan bo'lsak, mana persepimiz juda ham chiroyli qilib ishlangan. Ishga borayotganlaringda yoki o'zlaringni bog'laying yoki cheklaringga ketayotgan paytlaringda bunaqa agregatlaringni yuklab olish uchun moslangan, o'shuncha ixcham qilib, kichikroq qilib yasalgan. Va bundan kattaroq persep kerak bo'lsa ham bemalol bor. Undan katta persepalarimiz ham boshqa persep olaman degan akalarimiz bo'lsa, boshqa persepalar bilan ham qilib beramiz. Persepalarimiz mana shu agregatlarni toshib yurish uchun moslangan. Keyin ko'p akalarimiz o'zini bog'iga yoki chekiga borish uchun yo'l yetalab ketyapti ekan, yoki deb bitta taksi yoki mashina zakaz qilib turib, unga yuklab olib borish kerak bo'lyapti ekan. Unaqa narsalardan endi qutulasizlar, akalar, bemalol agregatlarni solasizlar orqasiga. O'zlaringiz o'tirasizlar, bemalol 2 kishigacha sig'adi. 2 kishi bemalol o'tirib, motoblokni haydab borib ishini qilib qaytib kelishi mumkin. Persepimiz juda ham arzon narxlarda chiqqan, 1 million 800 ming so'm ozmos kami ham bor, kelishtirib beramiz. Undan tashqari, xo'p, 31 dekabrgacha kelib shu motoblokni xarid qiladigan klientlarimiz bo'lsa, aravachasi, traktorlarini komplekt qilib sotib olgan klientlarimiz bo'ladigan bo'lsa, mana bunaqa tevada turgan pechkalarigacha qo'shib beramiz. Sovuqda borib, yer haydab ishni qilib kelganlaringdan keyin uyga suqib turib, mazza qilib
Mazza qilib issiqini o'tirishlari uchun pechkalargacha ham qo'shib beramiz. Bu pechkalari bonus bo'ladi. Akalar. Xo'p, agregatlariga keladigan bo'lsak, agregatlari o'zi bilan motobloyda o'zi bilan keladigan bir qator kanistr qo'yaman. Mana o'zi bilan to'rt qatorli pichoqlarni beramiz. To'rt qator tomoniga, to'rt qator bu tomoniga 8 qator pichoqlari bor. Bu motoblogimiz o'ziga qo'shib beriladi aytilayotgan tan narxiga. Xo'p, keyin pichoqlargacha ham garantiya bor. Pichoqlari ham mabodo o'sha 1 yil ichida sinimni yetib qoladigan bo'lsa, sinig'ini olib kelasizlar. Butuniga alishtirib beramiz, chunki pechatli pichoqlardan qo'yilgan. Xo'p, undan tashqari mana ko'rishingiz mumkin, yon tomonda molalarigacha ham bor. Yerda haydab bo'lganlar uchun tek haydab bo'lganlardan keyin tekizlash uchun juda ham chiroyli qilib va qalin temirlarda ishlangan bu motoblogimizga tushadi. Undan tashqari bunoqa yonida madikorlari ham bor. Bu madikor bunoqa pichoqning yon tomoniga qo'yiladi va bu pichoq o'ngga yoki chapga botib qolmasligini oldini oladi va ekinlar bo'ladigan bo'lsa ekinlarga pichoq tegmasligini vazifasini bajaradi. Xo'p, undan tashqari bunoqa pulug'lari ham kelgan. Mana ko'rishingiz mumkin. Ko'p akalarimiz pulug so'ragan. Bu pulugimiz universal bo'ladi. Universalligini sababi orqa tomonlari mana bemalol legrovka bo'ladi. O'rtalari tushib kiradi. Keyin chuqurroq agat olish kerak bo'lsa yoki bum qilib ishlatsalar ham bo'ladi. Bu tomonlari ham bemalol razmer bo'ladi. Olaganlar bunoqa pulug'lari bilan ham qo'shib olsa bo'ladi. Pulni kelishamiz, ransalarni hisoblab beramiz. Undan tashqari mana bunoqa katta ochanlari ham bor. Bu ochanlari karshiga ko'proq karshiga ekan akalarimiz olyapti. Chunki karshigalari ariqlari juda ham chuqur bo'ladi. Chuqurligini hisobiga kattaroq qilib olish kerak bo'ladi. Rangni kattaroq kerak bo'lyapti. Bu rangni olsalang, orqalar razmergacha ham o'zgaradi. I juda ham chuqur oladi. Bu agatimizning narxlari ham arzon, juda ham arzon qilib beramiz. Zapchaslarimizning narxini aytmayotganimiz sababi narxlari o'zgarib qolishi mumkin. Kelib shu yerda motoblog bilan xarid qiladigan bo'lsalar, akalar o'sha arzon narxlarda kelishtirib qilib beramiz. Xo'p, undan tashqari mana temir balonlarigacha ham bor. Temir baloni oshcha yumshoq yerlarda yoki karsga ko'layotganlaringda motoblog botib qoladigan yerga kirganlaringda bemalol motoblogga qo'yib temir balonlar ishlatsalaringiz ham bo'ladi. Temir balonlari ham bor, keyin pulugini bittalik bunaqa varianti ham bor. Undan ham bor, undan tashqari chizil, chizil so'raganlarga mana chizillarigacha ham bor. Chizillari razmerga o'zgaradi, o'ngga chapga kirib chiqadi. Razmerlari qolagan razmerda qo'ysalaringiz bo'ladi. Xo'p, kimda-kim shunaqa motoblog oqtarib yurgan bo'lsa, bemalol ekranni pastidagi nomerlarga telefon qilib bog'lanib kelishingiz mumkin. Manzilni bir qator tushuntirib o'taman. Manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i agroseriz do'koni. Xo'p, mana katta yo'l bo'yiga chiqamiz. Bu yoqqa Farg'onadan kelish, bu yoqqa avvalga kirib ketaverish. To'g'rimizda avval texnikum, ro'parasida katta yo'l bo'ldi. Mana qator qop texnikalarimizni olib chiqib qo'yganmiz. Xo'p, motoblogdan boshqa texnikalar ham drabilka so'ragan, universal jodov so'ragan akalarimiz bo'lsa, bemalol kelishingiz mumkin. Undan tashqari to'rbalonli traktorlarimiz ham aytib o'tdim. To'rbalonli traktorlarimizdan ham bor, mana ko'rishingiz mumkin. Bu traktorlarimiz ham arzon narxlarda qilib beramiz. Narxi 35 000 so'm, kami bor kelishtirib beramiz. Undan tashqari ichkariga kiradigan bo'lsak, motoblogimiz hamma boshqa turlardan ham bor. Ichkari tomonda Zubur 100 bartavoyli, 5 bartavoyli motoblogimiz, undan tashqari salarkali so'ragan akalarimizga salarkalilarigacha ham bor. Hamma turlardan bor akalar motoblogimizda. Ko'p akalarimiz hozir gusinichni so'rayapti. Gusinichni oqtarib yurishibdi. Gusinichniklar ham o'zimizda bor. Narxlari juda ham arzon narxlarda chiqadi. 9 taligi, 7 taligi, 9 taligidan kelgan nasadkalari 5 xillinchidan komplektda nasadkalarigacha ham bor. Undan tashqari shu motoblogimizning hamma zapchaslari o'zimizda bor akalar. Mana ko'rishingiz mumkin. Hamma zapchaslarini o'zimiz olib kelib qo'yganmiz. Butun motorlari desizlar, mana to'rlaydi, ko'k turibdi 15 tali motoblogimizga. Undan tashqari 7 ot kuchlik 9 ot kuchli motoblogimizga mana bunaqa motorlarni o'zi seli motorlar so'ragan akalarimiz ham motorlarni o'zgacha olib kelib qo'yganmiz. Zavodning o'ylari desizlar mana ko'rishingiz mumkin. Undan tashqari boshqa instrument so'ragan akalarimiz bo'lsa ham instrumentlardan hamma turlaridan bor. Shurpavorlar desizlarmi, balgarkalar desizlarmi, suv nasos, svarka apparatlar, dazmollar, hamma instrumentlar ham o'zimizda bor. Bemalol kelishingiz mumkin. Arralarigacha ham bor. Arralar ham o'zimizda optim narxlarda keladi. Elektrichkiy islam, benzinli islam, undan tashqari bobo akalarimizga mana bunaqa kichkinagina arrachalardan ham olib kelib qo'yganmiz. Narxlari juda ham arzon chiqadi. Abreska paytida baland shoxlarga chiqqanda bemalol qulay qilib ishlatsalar bo'ladi. Mana bemalol arralari kesib beradi. Ichida naborlar bor. Naborni ichida zapas sepigacha ham bor akalar. Sepidan bomba bo'lmaydi. Undan tashqari o'zimizda ham bor seplaridan. Keyin mana bunaqa kichkinagina matapilar. Mana. Harilar bitta qo'lga juda ham chiroyli o'rnashadi.
bu hali banadro daraxtlar uchiga chiqqanlarda ikkita qo'lda emas, bitta qo'lda o'zini bemalol ishlatsalaring bo'ladi, mana qaranglar. Judayam chiroyli qilib ishlangan. Germanskiy matapilamiz mana. Bunaqa matapila so'raganlarga ham bor. Ma'zurda tushuntirib o'tdim. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna qo'yishlaringizni so'raymiz. Kimdan-kim shunaqa matapila loqtari bo'lgan bo'lsa, bemalol kelishinglar mumkin. Naqd pul, kredit, peritsina orqali ham savdo qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasiz.